Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek uz kanal admini Aslbek bo'laman. Azizlar, bugun haftaning chorshanba kuni Farg'ona viloyati Chimyon kon bozoriga keldim. Bu yerdagi narxlarni sizlarga qo'ldan kelgancha chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilaman. Agarda videoda kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozib qoldirishni unutmanglar. Va videomizni olsa like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Bo'lmasam, sizlarni ko'p kutmagan holatda videomizni boshladik azizlar. Birinchi bo'lib mana shu qo'zi qo'chqonlarimizdan boshlaymiz azizlar. Bu qo'zi qo'chqonlarimiz qayerda aka? Qirg'iziston. Qirg'iziston Bishkek qo'zi qo'chqonlari. Nech bilandi ham aka bularda endi? 16 dan o'pdim. O'pdimga 1,600,000 so'mdan berib yuboraverasiz. Yoshlari qanchalik bor endi bularda aka? 7 oy, 8 oy atrofida qo'zi qo'chqonlarimiz 1,600,000 so'mdan bo'lsa, beraveramanlar. Chapcha tushib ham berasizmi aka? Bir 13-14 dan bo'ladimi? Nech bilan bo'ladi? 15,5 15 atrofida mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni berib yuboraverar ekan, yaxshi boqadigan. Endi ja etlari semiz mas'ul, lekin yaxshi bo'laveradi. Boqadigan o'zi Qirg'iziston Bishkek qo'zi qo'chqonlari ekan mana sizlar. Azizlar, keyingi navbatdagi o'sha Chimyon kon bozoridagi soliqlarimizni narxlarini ham aytib o'tib ketaman. Mana shu soliqlarimiz juda ham yaxshi soliqlar ekan, boqadigan. Bular bo'g'ozmi, qisirmi aka? Bo'g'oz. Ha, qanchada tug'adi endi bular? 1-2 oy ichida tug'ar ekanda, yangi yilgada uje tug'adi bu qo'l. Yoshlari qanaqa ekan bularda aka? 3 yasharli soliqlarimiz bo'g'oz. Narxlari chaqa mi, kattalari nech bilan deysiz? 3 milliondan kami bor. Ha, 2 milliondan kami bor. Judayam arzon ekansizlar, 2 million so'mdan kam bor deyilyapti. Nech pul qilib berasiz endi aka bularni? Ko'proq olganga 18 dan qilib beraverasiz. Endi mana bu kichkinalari ham bor ekan, bularning narxlari chal pastroq bo'lsa kerak aka. 1600, 1700 atrofida mana bularda ko'proq olinsa 18 dan qilib beraman deyaptilar. Yaxshi boqadigan o'zimiz javdari soliqlardan. Aloqa uchun nomerlarni ham aytib o'tib ketaman. Aka, nomeringiz nechchi? 91li 679 37 59 raqamiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Mana shunday bo'g'oz soliqlarimizdan zarur bo'lsa, kelishtirilgan narxlarda chiroyli qilib berar ekanlar. Azizlar, keyingi navbatdagi soliqlarimiz, bular ham bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz soliqlarimiz. Bular yoshlari sal kattaroq shekilli. 4 yashar, 5 yasharli soliqlarimiz, bo'g'oz soliqlarimiz. Bular qanchada tug'adi endi bular? Ha, bular 2 oyda tug'adi. 2 oyda uje bular ham tug'ib beradi. Narxlari qanaqadan ekan? Narxlari 22 dan kam bor. 2,200,000 so'mdan kami bor deyilyapti. 18 dan beri boraverasiz. 18 pastda bitmaydimi? Bular o'zimiz javdari qo'ylardan, ha? 18 dan deb pastiga bitmaydi deyapti. 18 dan bo'lsa berib yuboraveramiz deyapti. Aloqa uchun nomerlarni ham aytib o'tib ketaman. Necha nomer? 91 kodi bilan 675 4050 raqamiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Mana shu bo'g'oz soliqlarimizdan zarur bo'lsa sizlar mana. Uje etlari ham o'rtacha, lekin yaxshi boqsa bo'laveradi. Uje tuqqungador bu qo'ylarni sal-sal shirinlantirib qo'yilsa bola tug'ishda ham qiynalmaydi va o'nalishi yana ham yaxshi bo'ladi. Azizlar, ukamizni mana shu 4 donacha chiroyli soriga chalishgan soliqlari ham bor ekan, juda ham chiroyli. Yaxshi, bular ham bo'g'oz, ha? Bular ham bo'g'oz. Bir xilmi bo'g'ozligi? Ha, bo'g'ozli bir xil. Yoshlari ham yaxshi? Yoshlari ham yaxshi. Yoshlari ham yaxshi. Bular qanchadan deyapsiz bular? 2,5 dan bor deyapti. 2,5 million so'mdan kami bor, ha? Kami qanchadan endi bularni? 21 dan berib yuboramiz. 2 million 100 dan berib yuboramiz. 2 milliondan bo'lmaydimi? Bo'laveradi. 2 milliondan ham bo'laveradi. Yok. Ha, 2 milliondan kami yo'q ekan. 2 millionga agar qiziqqanlar bo'lsa, o'sha ukamizga 40-50 raqamiga qo'ng'iroq qilib, aloqaga chiqsalaringiz, sizlarga dastavkalarni ham qilib beradilar, chiroyli qilib va kelishtirilgan narxlarda olishlaringiz mumkin. Lekin 2 millionni pastida bitmas ekansizlar. Azizlar, keyingi navbatdagi soliqlarimiz. Aka, bular qayerda aka? O'zimiz Chimyon, ha? Qo'rg'on tepani soliqlari. Juda ham boqadigan yaxshi soliq. Bo'g'ozmi, qisirmi bular aka? Qanchali bo'g'oz? 4 oylik, 3 oylik bo'g'oz soliqlarimiz ekan. Tishlari ham yosh qo'ylarimiz. Narxlarini qanchadan deyapsiz aka? Narxlarini. Optimga ko'proq olganga. 2 milliondan kami bor, ha? 2 million so'mdan kam bor deyilyapti. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa uchun nomer ham beraverasizmi?
Azizler 91 kodu bilen 669 0024 669 0029 ekan. Uzr azizler 669 0029 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu savollarimizni qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar. O'zimizda shu Qurg'on tepani savollaridan ekan mana. Juda yaxshi boqadigan savollar. Azizlar yana sizlar uchun savollarni ko'proq chiqaring deb kommentariyada ham so'rashdi. Shu sababdan savollarni ko'proq iloji boricha ko'proq olishga harakat qilyapman. Bu yerdagi savollarimiz dehqonchilikmi aka bular? Bo'g'ozmi, qisirmi bular? Qisir savollar. Birinchi qo'l dehqondan o'zidan. Mana qisir savollarimiz ekan. Bular qanchadan deyapsiz aka? 1.5 qilishdi. Bunisini 1.5 million qilishdi, bermadingiz. Yoshi qanaqa ekan buni? 2 yosh. 2 yashar savolimiz. 1.5 million so'mga berilmayapti. O'zimiz javdari savollar. Narigisizchi aka? Bu semizroq ekan, ha? 17 qilishyapti. 1 million 700 000 so'mga bermayapsiz buni. Nobada bir sotilmay qolsa, qiziqqanlar bo'lsa, obunachilarimizdan bo'lsa, aloqa uchun nomer ham berasiz. Mana jiloyim bozorini bersin-u. Nomer yo'q ama. Ha, telefon nomeringiz yo'q. Azizlar, telefon nomerlari yo'q ekan. Mana shunisini 1 million 700 000, mana bunisini 1.5 million so'mga berilmadi. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'chqonlarimiz boqilgan qo'chqonlardan. Bular yoshlari qanaqa ekan aka? 2 chish, 4 chish, 6 chish. Qayerda ke bular aka? Tojikistonda hisori soq qo'chqonlaridan ekansizlar. Ko'rib turganlaringdek juda ham yaxshi boqadigan. Narxlari nech bilan deyapsiz aka? Nech bilan deyapsiz to'g'ri bilan narxini? 4 million. 4 milliondan boqayapsiz. Savdo qilishdimi? Nech bildanni ko'rdi? 3 million 800 000 so'mdan mana shu qo'chqonlarimiz berilmayapti. Bular dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Aloqa uchun nomer ham beraverasiz. Mabodo shunaqa qo'ylardan zaril bo'lsa, nomeringizni ham beraverasiz. Ayloyim barakasini bersin. Tog'amizda qo'ylari juda ko'p ekan. Mana shunaqa qo'ylar zot uchun, nasl olish uchun zaril bo'lsa, mana shu qo'chqonlarimizdan tog'amiz nomerlarini aytib o'tib ketaman. Nechchi nomeringiz tog'a? Nomeringiz nechchi? 94. 94 kodi bilan 47. Azizlar, uzr kechirasizlar, adashib ketdilar. 93 kodi bilan 045 0007 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu qo'chqonlarimizdan zarar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Chiroyli kelishtirilgan narxlarda qilib berar ekan. Albatta, zot olib, ko'paytirib, nasl olish uchun. Zo'r qo'chqonlarimizdan ekan. Azizlar, keyingi navbatdagi savollarimiz bo'g'ozmi bular aka? Bo'g'oz. Qayerdiki? O'zimizni shetdi qo'ylari. Yoshlari qanaqa ekan? Yoshlari o'rta. O'rta yoshli bo'g'oz savollarimiz. Narxini nech bildiyapsiz? 2 million. 2 milliondan kami bor. Ha, o'zgarib o'tiribdi. Nech bildan qilishdi endi ikkalasini? 16.5 dan qilishdi. 17 dan berib yuboraverasiz. Beraman. Ha, 1 million 700 dan bo'lsa berib yuboraman deyapti. Yoshi o'rta, birorta bolasini olib turib, keyin yemlab yuborilsa bo'laveradi. Mana shu savollarimizni ko'rib turganlaringiz 1 million 700 dan berib yuboraman deyaptilar. Bunaqadan serob 70-80. Ha, ko'pmi bunaqasidan? Aloqa uchun nomer ham beraverasiz. Nechchi nomeringiz? 99 kodi bilan 906 6078 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaring, mana shu savollardan zarur bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Bu qo'ylarimizdan o'sha soriga chalish savollarimizdan bir-ikkita bolasini olsa bo'laveradi lekin. Azizlar, mana bu yerga echkilarimiz ham chiqibdi. Mana bunisi taka, erkak ekan, mana bunisi qiz ekan mana. Echki. Qiz bola, nech bildingiz bularni? Ularda 400 deyapman kichkinasini. Kichkinasini 400 ming. 1 million 200. Bunisini 1 million 200 ming deyapsiz. Savdo qilishdimi buni? Nech pul qilishdi? 825, 8.5 atrofida mana shu takasini savdo qilibdi. Yoshi qanaqa ekan buni endi? Qo'zimi hali? Yo'q, 2 yashar. Hali nariga o'tdi. Ha, 2 yasharga o'tganmi o'zi? Takamiz 2 yasharga o'tgan ekan. Mana bunisi qo'zi ekan. Oxirgi narxini nech pul qilib berasizmi kichigini? Yo'q, qilishdi. 250 qilishdi. 250 mingga bermadingiz, ha? 250 ming so'mga berilmadi mana shu echkichamiz. Azizlar, keyingi navbatdagi qo'zi qo'chqonlarimiz. Aka, bular qayerdiki ekan?
qo'zi qo'chqonlar? Azizlar, o'zimiz ishatdi, mesning qo'zi qo'chqonlaridan ekan, 1.5 million so'mdan bo'lsa berib yuboraman deyaptilar, mana shu qo'zi qo'chqonlarni. Judayam yaxshi boqadigan, chiroyli qo'zi qo'chqonlarimiz. Nech pulga bermadingiz bularni? Beroring. Yo'q, savdo qilishgani. Nech pul ular? Jupiga. 5 bering. 5 ming, 4. 4 millionga bo'lmaydimi? Nech pulga ko'rdi? 4 millionga qo'shiladi. Yoshi yaxshimi? Ishlari yaxshi. 4 million so'mga 5 million so'm qo'yayotdilar mana shu sog'liqlarimizga 4 million so'mga bermayaptilar mana. Mana sizlarga qo'ldan kelganicha mana shu Chimyon kon bozorini chiroyli qilib obzor qilishga harakat qildim. Agarda videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozib qoldirishni unutmanglar va videomiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlaysiz deganidan umiddaman. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali admini Asilbek bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar.